بسم الله الرحمن الرحيم إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى بسم الله الرحمن الرحيم فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى zamonga safar qilib, tarixdagi eng ko'hna sirlarni qazib olishga harakat qilamiz. Bu qadimgi sirlarni hukmron sinf vakillari Misrning ko'chuvchi sahro qumlari ostida 4000 yil davomida yashab kelishgan. Qadimgi misrliklar o'z madaniyati va tarix tafsilotlarini tobutlar, butxonalar va kulolchilik buyumlarini ulkan holda saqlab kelishgan. Yahudiylar payg'ambari Yoqub toshi Britaniya qirolichasi taxti ostida turishida qanday hikmat bor? Ikkinchi, nega qirolichaga toj kiydirish marosimi misrliklar ramzi bo'lgan zinali piramida ustida o'tkaziladi? Uchinchi, qirolicha tojiga 12 Yahudiy qabilasini aks ettiruvchi 12 ta qimmatbaho tosh o'rnatilgan. 12 qabilani ifodalovchi 12 qimmatbaho tosh qadimgi Hanan kohinlari tomonidan ko'krakka taqiladigan qopqonlar ham bo'lgan. 4. Buyuk Britaniya davlat bayrog'i Union Jack Yoqub 12 qabilasining birlashgan qirollik ostiga yana birlashishining ramzidir. Xuddi shunday bayroqdagi qizil, oq va ko'k ranglar qadimgi Misr qirollik tojlarida ham ishlatilgan. 5. Qirollik hassasi tarixi qadimgi Misrga taqalib, u Misr xudosi Amon va o'zlarini xudoning farzandi deb atagan Misr fir'avnlariga tegishli bo'lgan. Bugungi kunda esa bu hassa fir'avnlar avlodidan bo'lgan qirolicha Yelizaveta II tomonidan ishlatiladi. Uning hassasiga dunyodagi eng qimmatbaho Afrika yulduzi olmasi o'rnatilgan. 6. Jazo berish uchun qo'llaniladigan hokimlik ramzi bo'lgan qamchi esa qirolicha qo'li ostida qisman yashirilgan. Bu qamchi Xibchin ham qadimgi Misr fir'avnlariga tegishlidir. 7.
qirolichaning shohona libosida arra ramzini ko'rish mumkin. Qadimgi Misrda arralar ham Misr, ham qirol oilasining ramzi bo'lib xizmat qilgan. 8. Britaniya gerbidagi ramzlar qirollikning asli ibroniylardan kelib chiqishini ko'rsatadi. 9. Britaniya sudyalari va qirolichaning yuqori martabali ayollari kiyadigan bosh kiyimlar tarixi ham qadimgi Misrga borib taqaladi. 10. Shahzoda Charlz kiyadigan etagi kalta kiyimga o'xshagan oq liboslar Misr fir'avnlariga xos bo'lgan. Insest, ya'ni yaqin qarindoshlarning jinsiy aloqada bo'lishi qadimgi Misr qirollari oilasida keng tarqalgan. Hokimiyat va boylikni oilada saqlash maqsadida onalar bolalariga turmushga chiqishgan bo'lsa, akalar singillarga uylanishgan.